Неинвазивный. Он берет. Gapirmang. Sal kuchi kirib qolsa, tug'aman deb qoladi xotinlar. O'g'il bola bo'lishga ehtimoli 50:50. Assalomu alaykum. Камера вот это. Да. Точно. Отдыхает. Да. Belimda og'riq bo'lishi, yorilgan. Ichinglaringiz bilan ishlanadi, boshingiz bilan yoki qarang, L-arnitat. Moskvada yanayam Bo'ladi, mani tushunadigan-da. Yoqadi. Как раз hozir aslida biza faqat Ollohdan фанатеть qilishimiz kerakda. Faqat undan. Unga yozilgan patsientlarni qabul qildim. Bironta patsient qolmadi. Bironta patsientga отказ qilmasdan, mana kech bo'lsa ham salonga kelyapman. Kechga qolib kelyapman. Кстати, kelgan salonimni основатели ham o'zimni patsientim. Ketdik. Shunaqa narsalarni yaxshi ko'rib qolganman oxirgi payt.